Hurmatli mana bugun Qatron tuman baynalmilal jangchi faxriylar mana bugun yer masalasi bo'yicha, yer solig'i bo'yicha, mulk solig'i bo'yicha tuman davlat soliq institutiga keldik. Bugun uchrashdik. Bizani muammomiz har kuni bizga suddan xat borib, ijroga jo'natyapti, bizani ko'chimiz to'liq buzilyapti. Uch karra jarima tortilyapti, na bizga kadastr boryapti, na bu qarori bo'lyapti. Navbatchi 2028-yilga bo'ladi, 2028 hali bo'lib uchun har yili bu 10 yil kerakda. Ungacha ha, ungacha kim bor, kim yo'q haqiqatdan. Qancha yigitlarimiz har kuniga janaza borda, qo'pol bo'lsa hamda. Bizlar endi qachon so'ng ketgandan keyin bo'ladimi imtiyozlarimiz? Ko'pimiz kasal, bemor bizlar, insulin olganmiz, yotibmiz yotoqda. O'shanga bir bizlarga bir moddiy yordamni qandaydir kadastrdan tezlatishgami, qarorlarni tezlatishgan bir yordam ishlashni so'raymiz. Sog'liq masalasi bo'yicha. Endi bizlarni bitta narsaga hayronmizda, mana 40 yildan beri soliq imtiyozidan foydalanib kelganmiz. 40 yildan beri. Mana hozir yangi kodeksga bir o'zgartirish kirgizib, imtiyozimizni yo'q qilib qo'ydi. Ha, biz urush qatnashchisimiz. Bu tenglashtirilgan ham emas. Urush mana shu yerda mana 12 ta afg'onda halok bo'lgan yosh navqiron yigitlar, 18-20 yosh yigitlarni yuz turgan edi. Shuni ham surib bir chakkaga chiqarib tashladi hokimlar. Tenderga qo'yib sotdimi yerni, nima qildi, nima qo'ydi, uni hech kim bilmaydi. Endi biz o'zi oxir hamma mana boshimiz 70 ta, nimamiz 60 dan oshdi. Endi bir nevara chevaralarni oldida bir o'tirib, bir yonboshlab choy ichaman, bir dam olaman degan vaqt faqat muammo. Faqat muammo, muammo, muammo. Soliqdan telefon, majburiy ijrodan telefon, zo'r yerdan telefon, ishingiz taqillatib keladi. Umuman. Endi o'zi mana hozir rais aytganlaridek, o'zi biz ham oz qolyapmiz. Kun ikkita, uchta janoza bor. Ya'ni endi bunchalik nohaqlik bo'lmaydi-da. Bunchalik nohaqlik bo'lmaydi. Bizni imtiyozlarimizni qaytadan tiklab berishlarini so'raymiz. Hozir mana kadastr ro'yxatga olish bo'lyapti. Hech kim kelgani yo'q. Bizni хотя бы navbatsiz ro'yxatga olinglar. Navbatsiz ro'yxatga olinglar. Ha, buni endi juda endi to'g'risi pichoq suyakka taqaldi. Pichoq endi suyakka taqaldi. Bunda insof kerak, vijdon kerak. Mana kecha prezidentimiz qancha san'atkorlarga imtiyozlarni berib yubordilar. U san'atkorlar nima? Bizdan battar. Ular hammasini sharoiti zo'r, hammasi boy badavlat, hammasi koshona, koshona. Ularga imtiyoz bor. Даже transportlargacha imtiyoz berib yubordilar. A biza shuncha o'sha shuncha azobni yeb, qanchamiz o'sha yerda qolib ketdik, qanchamiz nogiron bo'lib qaytdik. Mana hozir yana anchamiz nogiron bo'lib yotibmiz mana postelda. Endi biz o'shani mana 30-40 yillab umrimizni davlat uchun sarfladik. Davlat uchun sarfladik. Hammamiz sog'lig'imizni berdik. Nima bo'ldi? Ha, endi bunchalik noinsoflik, vijdonsizlik bo'lmaydi, og'ayni. Bir Abdulla Qodiriy "O'tgan kunlar" degan romani bor, kim o'qigan bo'lsa o'qigan, hech bo'lmasa shu bir kinosini ko'rgan odam bor. Shu yerda iqtidor nimani oldiga, xonni oldiga kirib turib, kirganda xonni borasan, xalqqa shuncha soliq bosasan deganda, sen xon, unday emas, xalqimiz qiynalganda jallod deydi. Bu qo'rqqanidan bo'ldi, hozir xon buyruq bajaraman degandan keyin bu chiqib keladi ekan, unga bitta to'n kiydirib chiqib keladi ekan, xalqqa aytadi, xaloyiq qo'zg'aling deydi. Qo'zg'aling xaloyiq deydi. Xonimiz deydi, hozir shunaqangi deydi, buyruq berdilar deydi. Keyin unga dushmanga darvozani ochib beradi. Dushmanga darvozani ochib kirgizadi dushmanni ichkari. Ya'ni endi xalqni toza endi aytdim, charchatib endi hamma narsa yaxshilik bilan nima bilan tugagan yaxshida. Biz to'g'ri gapirayotganimiz yo'q, konstitutsiya bo'yicha gapiryapmiz. Haq huquqimizni talab qilyapmiz. Bizni shu yerda haq huquqimiz bor, majburiyatimiz bor. Haq huquqimizni 2000% paymol qilib davlat idoralari, lekin majburiyatimizni 2000% bosyaptilar, noqonuniy bosilyapti. Endi shu narsani biz deyapmizki, shu prezidentga yetib bormasa iloji yo'q ekan. Senatga yozdik, prokuraturaga yozilmagan joy qolmadi. Hech hammasidan bitta xat keladi, soliqqa yubordik, soliq hal qiladi. Soliqni nima hal qilsin? Shular soliqni qo'liga shunday qilasan, mana 3 barobar qilib bosasan deb qo'liga chiqarib berib qo'ygan bo'lsa, ularni ham tushunamiz, ularni ham tushunamiz. Shuning uchun o'rtoq prezident, iltimos sizdan, shuncha san'atkorlarga e'tibor qildingiz, boshqalarga e'tibor qilyapsiz, shu Afg'on urush qatnashchilariga ham bir e'tibor qiling, o'rtoq prezident. Sizdan iltimos, iltimos. Aytinglar, kimda nima dardi bor, nima gapi bor, Ayting, ayting. Aytildi, bizlar aytmoqchi bo'lgan gaplar aytildi. Rahmat.